Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. News kanali boshlovchisi Nurullayev Hikmatilla hozir. Milliy stadion, ya'ni Bunyodkor stadionidamiz hozir mana ko'rishingiz mumkin. Mirzo Ulug'bek metrosidan chiqqanda Bunyodkor stadionini ko'radilar. Aziz yurtdoshlar, agarda kanalimda yangi bo'lsangizlar, kanalimga obuna bo'lish unutmanglar. YouTube'ga Katta kartlarda news channel uzuba deb yozsanglar men chiqib kelaman. Aziz yurtdoshlar, bizdan uzoqlashmang. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.